Assalamualaikum, assalamualaikum azizler, podpichiklar. Yuragida o'ti bor bizni hurmat qiluvchi aziz podpichiklarimiz, hammamiz hurmat qilamiz. Mana bugun yana bitta tabrik loyihasi bo'lib turibdi. Aynan hamkasbimiz Umarjon To'liyev farzandining yosh to'yi. Tabriklab, qutlab ostab kirib ketdi. Ulgurmay qoldim zaps qilishga. Endi hozir o'zim kiryapman. Mana hamma mehmonlar shu yerda. Hozir Umarjon To'liyev Van Damme degan ukamizdan ko'rasizlar. 99 hamma shu yerda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Xo'sh, shogirdlar yaxshimisizlar? Qalaysizlar? Oho. Van Damme jonim shu yerda. Hamma shu yerda, hamma. Hey, gazinim mana. Mana guvoh. Qo'lingizga sen ko'rdingmi? Sabr qil. Na qara. Uzoqdan oyoqda topchiga qarasa. Topchiga. Assalomu alaykum. Tabriklaymiz yigitlar. Qadrdonlar. Yana bitta loyiha. Bitta yaxshimisiz? Kelaram. Shogirdlar. Tabriklaymiz Van Damme. Glavniy to'g'rida. Glavniy. Gazini bosamiz, podpischiklar. Tabriklaymiz. Muborak bo'lsin. Davay.